De Eldor Asanov unga raddiya berdi mi? Endi qarang, men shunday aytmoqchiman. Boshqa savolingizga savol bilan javob bermoqchiman. Sizni Mahmud Abdulmanov bilan bahslaringizni ko'rganman. Uni qanday qilib haligi teshikka tiqib tashlaganingizni ko'rganman. Hozir yo'qolib ketgan bo'lsa kerak, Mahmud Abdulmanov menimcha chiqmayapti. Shunaqami desin o'g'li qiz qiz Ne chiqmadi. şuna ha. Hozir yo'q. O'zbekiston qanaqa mamlakat? Diniy mamlakatmi yoki dunyoviymi? Dünyavi mamlakat. Dünyavi mamlakat. Kimdir qandaydir bir masalaga munosabat bildirishga majburmi? Majbur emas munosabat bildirishga. Siz majburmisiz biror narsaga munosabat bildirishga? Yo'q. Mana men hozir sizga aytsam, nima uchun mashinani narxi qimmatlab ketganini doimo yozmayapsiz desam, bu meni shaxsiy ishim deysizmi? Ha? Xohlasangiz yozasiz. Siz meni oldinda bir majburiyatingiz yo'q. Men Doğru. sizga oylik to'lamayman yoki To'g'ri. davlat sizga kelib oylik to'lamaydi. Toppa to'g'ri. To'g'rimi? Toppa to'g'ri. Shuning uchun men kimdir nimadir yozmasa shaxsiy ishi. Endi To'g'ri, tushun. Endi shaxsiy to'xt. ishi. Mana shu joyda men sizga bir narsa, ya'ni savolingizni tushundim men. Shu joyda bir narsa bor-da, Eldar Asanovga o'xshaganlar. Men Zafar Solijonov menga aytayaptiki, qizil chiziqdan chiqa olmaysiz, uni yoza olmaysiz, uni ayta olmaysiz. Eldar Asanov men aytgan narsalarga pampersini to'ldirib qo'yadi. Eldar Asanovmi, u uning Zafar Solijonovmi? Men gapirib kelayotgan narsalar 2000-yilda yozganman, Yalang'och shohni. O'qidingizmi? 2000-yilda. Bugun haqiqatni aytish kerak degan odamlarga olib kirib berganda ranglari uchib ketgan. Hidoya jurnalda chiqara olmasdan. Men o'shani berganman, 2000-yilda berganman shuni. Portlashdan 1 yil keyin. Toshkent Islom O'zbekiston Milliy Universitetida katta yoshlar to'plangan paytda chiqib, meni nutqim bor edi, men gapirishim kerak edi. Trik odamlar turibdi, trik. Men gapirishim kerak bo'lganda shu she'rni olib chiqib o'qimoqchi bo'lganman. 5 minglagan talabalarni ichida ushlab qolishgan meni, bekitib qo'yishgan. Yo'q deyishgan, gap o'qimaysan deyishgan. Ha, haqiqatni aytish kerak bo'lsa aytaman, Zafar Solijonov men harakat qilib yurgan paytda hali ota-onasini rejasida ham bo'lmagan. U katta ketyapti-da hozir og'zidan ona suti kelmagan bola. Lekin men sizga misol tariqasida u bildirsin degan ma'noda aytmayapman. Eldar Asanov ziyoli bo'lsa, millatparvar bo'lsa, zamonaning oldidagi inson bo'ladigan bo'lsa, Agneshka Boburni Galiboy degan paytida munosabat bildirdimi deyapman. Bildirsin demayapman. Sizga savol, agar bildirmagan bo'lsa, buni siz ziyoli demang. Bu chumo bu. Bu chumo bu. Chunki vaziyatga qarayapti, Agneshkaga kuchi yetmaydi. Endi siz dunyoviy tomondan savol beryapsiz. Masalan, ko'chada mashinaning narxi oshib ketsa munosabat bildirishga majburmisiz deb. Men? Yo'q, majbur emasman. Nimaga? Dunyoviy tarafdan. Dunyoviy tarafdan. Lekin vijdoniy tomondan meni gapimga kimdir quloq soladigan bo'lsa va vijdoniy masalalarda korrupsiya tarqab turgan bo'lsa, men gapirishim vojib bo'ladi, meniki. Men ko'rgan, meni bu majbur emassiz siz. Vojib, lekin siz meni oldimda majbur emassiz. Yo, men sizdan so'rashga haqqim yo'q. Diyonat jihatidan aytayapman. Diyonat jihatidan, diyonat jihatidan aytishim kerakman. Oy, mana bu ish harom. Bu joiz emas. Oy, Agneshka, ko'zingni qis. Oy, sen Nikita, nojoiz qilayotgan ishing deyishim kerakman. Endi o'sha ziyolilikni talab qilayotganlar gapirish kerak edi. Agneshka haqida men gapirmasim kerak edi aslida. Chunki Boburni ziyolilar himoya qilish kerak edi. Birorta ziyolini ko'rganim yo'q. Zafar Solijonov chiqib gapirdi Agneshkaga. Bu siz majburmi demayapman? Siz mavzuni tushuning. Zafar Solijonov menga bir narsani taklif qilar ekan, meni gapirgan gaplarimni mundarijasini keltiramiz. Men qachon qaysi masalalarda bu masalani gapirish kerak bo'lganda gapirganim, og'ir kunlarda sizga bitta misol keltirdim. Yalang'och shoh degan she'rni, qissani 2000-yilda yozganman. Yozib tashab qo'ymaganman men. Hidoya jurnaliga olib borib berganman. Chiqaringlar buni deb. Ranglari oqarib ketgan o'tirgan odamlarni. Shu masalalar oqibatida ba'zi menga zararlar yetib kelgan. Lekin alhamdulillahi robbil alamin tirikman, hali maydonda turibman. Bir kun o'lamiz-da dunyodan ketamiz. Hali tahlillar bo'ladi, ko'rasiz. Yoki bizni avlodlar ko'radi. Kim qatta nimani gapirgan? Xo'p, men mas'uliyatimni alhamdulillahi robbil alamin mastata'tu qilyapman qo'ldan kelgancha. Menga bunaqa taklif qilishdan oldin Zafar Solijonov Agneshkaga qarshi yozish kerak edi. Endi sizga teskarisini aytaymi? Mana shu guruh Agneshkani O'zbekistonga kirib kelishligida ayyuhanna solgan odamlar shular. Shu eldorlar, shu
Zafar Solijonovlar, mana shu safariylar, sardorlar osmonga ko'tarishgan. Abu Muslim buni jaziraning jurnalisti deb qo'ygan. Bular bizni avlodlarim, ajdodlarimizni Galiboy deydigan odamni ichkariga kirishligidagi rol o'ynagan odamlar bular. Mana shu jamoadasan deyapman. Sizda asosiy savol shu. Nimaga uni dahriy deyapsiz, deyapsiz. E'tiqodiga qarishmayman. E'tiqod men aytayapman qaytadan. Xohlasa chumoliga e'tiqod qilsin. Menga qizig'i yo'q buni. Lekin menga nisbatan tashlanyapti Zafar Solijonovni. Men avvalam aytdim, imatatul aza meni uchun yo'ldan olib tashaladigan axlat. Ya'ni men ko'chada ketayotganda Zafarni ko'rsam tanimayman. Masalan, qo'l berib so'rasa tanimayman, so'rashib qo'yaveraman. Tirjayib so'rashsa tirjayib so'rashib qo'yaveraman, tanimayman uni, tanishga ehtiyojim ham yo'q. Lekin u nima qilyapti menga nisbatan? Tashlanyapti. Tuhmat, tuhmat qachon bo'ldi, bilasizmi? O'sha Agneshkaga o'xshaganlarni, M Bazorovni, bizni xalqimizni miyasini aynitayotgan paytida ularga qarshi kutdim, sabr qildim, odamlar savol berdi, to'xtanglar dedim, provokatsiya qilmanglar dedim, meni gapimni eshitayotgan afsuslar bo'lsin, men o'zim bu mas'uliyatni olgan odam emas edim o'zi. Lekin gapimni eshitayotgan minglagan odamlar bor. Bularga men bir gapni gapirar ekanman, shuncha odamni mas'uliyati bilan gapiraman men. Bir odam chiqib olib gapir desa gapiravermayman uni. Menga katta-katta bosim bilan men uni gapir desam gapirmayman. Chunki gapirsam oqibatida mas'uliyat bor, qiyomatda javob berish bor. Odamlar meni gapimga eshitib ba'zi masalalarga faoliyatga o'tyapti. O'sha faoliyat radikal bo'lmasligiga javobgarman men. Meni nima deyapti? Radikal jamoa tayyorlayapti deyapti Zafar Solijonov. Voy, men kecha aytdim, shu joyda bitta narsani aytib ketay, bu suhbatda alohida sizga tashakkur, shu mavzuni aytishga imkoniyat tug'ilishligi sabab bo'lganingiz uchun. Kecha men bir masalaga gapirdim. Men aytyapti-da Zafar Solijonov. Bu deyapti, atrofiga radikal jamoa tayyorlayapti deyapti. Bu Gobbels sistemasidagi gap bu. Ko'rmurutlar deyishadi, ha? Ko'rmurutlar menga meni gapimni quloq solayotgan odamni birortasi ko'rmas. Ko'zi ochiq odamlar. Aqli hushi joyida odamlar. Buni ko'p internetda tarqatilishligi oqibatida Gobbelschilar o'zi ishonib qoldi bunga. Go'yo meni to'g'ri gapimni qo'llab-quvvatlagan odam ham ko'rmurut bo'larmish. Shundan u aytayaptiki, bu deyapti radikal odamlarni tarbiyalayapti deyapti. Men unga aytdim, avvalo meni gapimga odamlar quloq solishligi 10 ming, 15 ming, 30 ming, 40 ming odam masalan masjidga yig'ilishligi bu meni ishim emas bu. Men qildim buni, meni xizmatim sababli emas bu. Meni orqamda qancha ulamolar o'tiribdi, siyosatchilar o'tiribdi. O qishloqlarda, chekka qishloqda xizmat qilayotgan imomlar o'tiribdi meni orqamda. Ularni qilayotgan fidokorligini men inikosiman, maydonga chiqqanman xolos. Men aksman. Aksini orqasida asl hali boshqalar turibdi. Ha, imomlarni hurmat qiladigan millionlagan odam turibdi maydonda. Ular imomlarni hurmati yuzasidan meni gapimga quloq solyapti. Va har bitta aytgan gapimga odamlar radikal pozitsiyadan voz kecharoq muomala qilyapti menga nisbatan. O'sha LGBT chiqqan paytda urma dedim, LGBT chiqqan paytda radikal qarash qilma dedim va ularni qarshi ekanligimizni qonuniy asosda gapirishimiz kerak dedim. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bizning gapimiz g'olib bo'ldi. Xalq bizni qo'llab-quvvatladi. Keyin davlat strukturasidagi odamlar rasmiy ma'lumot berishlikka keldi. Rasmiy ma'lumot bergandan keyin ish to'xtadi.